Zaminaziya Farm ishlab chiqarish farmatsevtika zavodida bosh muhandis bo'lib ishlayman. 2023-yilda mana yangi korxonamiz, yangi zavodimiz ochilgan. Farmatsevtikaga asoslangan dori-darmonlar bilan ta'minlab, dori-darmon ishlab chiqaramiz. Loyihamizning umumiy qiymati $7 million loyiha. To'liq quvvat bilan ishlaganimizda 40 xil dori-darmon ishlab chiqarilishi kerak. Hozirgi kunda 10 xil dori-darmon ishlab chiqaryapmiz. Bunga litsenziyalarni, ruxsatnomalarni olganmiz. Biz hozir asosiy qilayotgan ishimiz natriy xlor dorisini ishlab chiqaryapmiz. Bu oldin bizga chet eldan import bo'lib kelgan. Bir oyda 2 million dona dori ishlab chiqarayotgan bo'lsak, o'zimizni ichki bozorni qoplayapmiz. Eksport shartnomalarini tuzayapmiz. Bundan keyingi rejalarimiz eksportlar bilan shug'ullanish. Hozirgi kunda 90 nafar ishchilarimiz bor, ishlashyapti. Bu hamma ishchilarimiz o'zimizni shu mahalliy aholi. Biz asosiy ishlab chiqarayotgan narsalarimiz 70% mahalliylashtirilgan. O'zimizdan 30% ni chet davlatdan atrofdan olib kelamiz. Xudo xolasa uni ham mahalliylashtiramiz, chetda o'zdan qilamiz. Hozir biz mana shu Toshloq tumanimizda shunaqa zamonaviy, chiroyli, keng, yorug' xonalar, bunaqa zavodlar, ayniqsa dori ishlab chiqarish hech ham tasavvurga sig'magan. Mana keyingi yillarda davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan davlatimiz rahbari tadbirkorlarga keng yo'l qo'yganligi tufayli mana tadbirkorlarimiz chet ellarga chiqishyapti, ular bilan shartnomalar tuzilib, investitsiyalar olib kirilyapti. Shularga keng yo'l qo'yilganligi uchun biz shu Toshloq tumanimizda bir chekka qishlog'ida ham shunaqa zamonaviy katta zavod ishga tushdi.